hozir misol uchun hamma kartadan kartaga o'tkazishni klik deb tushuntiradi. Klik qilib yubordim, klik ishlatdim deydida. Boshida bizlarning raqobatchilik paydo bo'lganda qiyin bo'lgan narsa, menimcha haligacha ham bor. Bir kun bitta katta odam bilan shu uchrashib olmasa, tam na уровне замминистра manga qarab bu klikka rahbari ulug' bo'lsa, "Hop, klik uchun nima ish qilding?" deyapti-da. Nima degani? Mana menda bank приложениесі bor, u yerda men har kuni klik qilaman. Men ayolimga pul o'tkazaman. Bu sen nima qilgansan bu klik uchun deyapti-da. Bu odamlar uchun klik bu qanaqadir действие. Yana bitta savol beryapti-da. Va Ulug'bek aka, shuncha odam mana har xil приложениеdan pul o'tkazyapti. Har bittasidan o'tkazganga sizga qanaqadir pul tushadi. Вообще boy bo'lsangiz kerak deydi. Men agar hozir men bir приложениеdan pul o'tkazsam, men baribir klikka приуроченman. Klikka ishlatyapman deydi.